Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum yana bir bor hammalaringizga. Jonlaringiz sog' bo'lsin, qayerda bo'lsangizlar ham Allohning panohida bo'lingizlar. Inshaalloh, Xudojon Allohim o'zi panohida sizni asrasin. Hammangizga omad tilab qolaman. Hozir video chiqaradigan maqsad aziz shu 16-chi oynani charchatib yubordik ko'g'ar. Bolam o'tmaydi. Telefon qila bermang aylar, o'yin bo'lama deb urmang aylar. Shu belet barma deb uring aylar, belet barma deb uring. Mana shu aling bitta-bitta tamom bo'lsin, 500 rubl narxi albatta. Xudo xohlagan bo'lsa mana shu ertin bo'lsa kerak, inshaalloh ertin o'yin bo'ladi jigarlar. Albatta namoz aynaga reklama qilaman, narsa tomib ketadi. Hammangizga omad tilayman. Albatta nimagadir xudo bermasa bo'lmaydi ekanda. Ming qilsangiz ham men xudodan zo'r emasman. Masalan, hozir o'yinni o'tkazaman deb turib bo'lmaydi ekan. Inshaalloh hay vaqti soati kelsa o'yin bo'ladi jigarlar. Hammalaringizga sog'lik salomat tilayman. Har xilda gapni yozib bermangizlar. Bugun ertaga bilan video chiqarib ko'g'ar anolar taza nekin charchatib yuberdi-da meni. Shu yoza beradi ko'rlar tushunmay yozmay turing aynan sizlar. Xudoga shukr tushunasizlar shu podpischilarim borligiga kattadan katta rahmat. Shu xursandman, ya'ni meni qo'llab-quvvatlab turasizlar. Albatta bitta like bas tarqatingizlar, albatta bexabar do'stlar xabardor bo'lsin. Bilet narxi 500 rubl. Ikkita avtomobil Hyundai Sonata, Chevrolet Lanos bor. Yana 1000 dollarlik bor. Yana 134 ta priz 4000 dollar taqsim qo'yganmiz. 100 dollarlik, 5 minlik, 3 minlik kim bilet olmoqchi? Hozirning o'zida Tailand qog'arga 500 rublga bir omadni sinab ko'ring. Hozir tamom bo'lsin oqshom. Biletlar ro'yxatini shu o'yin payti, o'yin qachon bo'ladi deb qo'ymang Murodjon. Albatta ro'yxat biletlari chiqaramiz. Inshaalloh bilet tugadi deb o'yin bo'ladi. Aynan bitta-bitta alingizlar qo'llab-quvvatlab turib, albatta mashina tutib ketsangiz, inshaalloh oshingiz bo'lsin. Hyundai Sonata yoki Chevrolet Lanos bor Murodjonlar. Ana har tarafta o'yinda o'tkazaylik jigarlar. Men ham charchab ketdim shuning orqasidan. Men ham shuning orqasidan Murodjon hozir reklamaga boramiz inshaalloh. Endi bo'lmadi-da, xudo buyurmasa 1000 qilsangiz ham, hay nasibida bo'lmasa bo'lmaydi-da, uni hammalaringiz tushunasizlar. Masal musulmon hammalaringiz tushunamiz aynan. Hammalaringizga omad tilayman. Assalomu alaykum sher o'ynar. Xudo xohat, inami xudo naxoha namesha vatan. Ma ay xudo zur nesem ku maqsad. Mo name tovanib ki hamisha meshavat guyam, ami xudo naxoha namesha vatan. Baroy havay problema вам бисёр шуда проблема хай ин кори техник ҳам хел мешавад ҳама то буфамен масад ҳар хел гапоя на дар кори гапоя на нависе ҳами чи дар кор занг бизанем на номер 24 соат хизмат дае шумо ба ҳами ҷавоб метам 24 соат ҳами соати 2 ми шаб 3 ми шаб бизанед ман шумо ба ҷавоб метам комментар яра ихлос накунед накаҷон рамат калон барои дастгиритон ҳами мефаҳмем ҳама то масад ҳаста як та дута одам хай манам бошам ҷои шумо ба ҳам хел мекунам ҳам нагузашт хай ин кори худованд иншоалло мешавад ака сабр ҳами як рӯз ҳазор нес не ҳаракат кунед як та як та агар ҷилантон боша билет бигиред ҳами камтар монда агар худо хоҳад адо шавад рӯйхати билето қатӣ бозӣ аниқ мекунем иншоалло ҳами чот карда бигзаронем нархи билет 500 рубл медонад бо 134 та приз главный приз дута автомобил яъни Hyundai Sonata 2011 кузу Chevrolet Lanos 2008 кузу бо 1000 доллар монда 100 доллар 53000 134 та приз ай ҳама тон бо омад мехоҳам фақат панои худованд бошед katta rahmat jigarlar qo'llab-quvvatlaganingiz uchun albatta sizlar qo'llab-quvvatlamasangizlar kim qo'llab-quvvatlaydi aynan bir xo'shrey so'zingizni yozib qo'ying inshaalloh sabr tagi oltin aynan shu sabr qilib yuragi toza odamlarga xudojon chiqib qolsin inshaalloh omin inshaalloh omadingizni bersin biringiz yaki bo'lsin ikkingiz ming bo'lib yursin xudojon qayerda bo'lsangiz ham allohning panohida bo'ling kissangiz pulga to'lib turib hammamiz ota onamizni yoniga kulib xursandchilik bilan qaytish hammamizga nasib qilsin xudojon menga biletni tomib qilsin allohu akbar hammangizga omad tilayman jigarlar qo'llab quvvatlab turingizlar o'lib qolamanda sizlardan ketdik hay yozib beray kanalni endi tojik o'zbek laqay jigaro hamma saday yakun priz yovon brat turkmaniston tojik o'zbek papesh moshin chavu katesh salom kolxoz obod salu yelin obod xatlon junam zuray jami botu kuray samon porro botu kukara kukukuku mercedes u opel segere tu Optima vu BMW, Toyota e server Zahirai milioner, porazat vacante
kelir. Ayman bilet harida, kaçtay kuça çarida. Mini final haruzas, suma bigi bakuza. Sabır bikun hamesha, kora hamay satmesha. Patiska kun laykamon, cigaro işay flamon. Daskirima boşengar, peşi şumo hamay zar. Bozima hakikatay, kulum olaş nasibat. Salomat boşi bırat, omat hamesha yorat. Cigaro, cigaro, kori şumo gigaro. Daskiri kümen fakat, kanaliza montoro. Cigaro, cigaro, kori şumo gigaro. Daskiri kümen fakat, kanaliza montoro.